Ilm, nur, johillik, zulmat. So'z oq uchib chiqqach qaytmaydi. Kimki ilmlarni qadrlamasa, zamon qarshisida qulaydi. So'z qutqarishi ham, halok qilishi ham mumkin. Boylikka emas, o'ziga ega bo'lgan kishi buyukdir. Nojoizlar bilan bo'lguncha, yolg'iz bo'lgan afzal. Adolat davlatning tayanchi. Yaxshi so'z, yaxshi ishning boshlanishidir. Donolik yurakning oynasidir. Kimki sabrli bo'lsa, g'olib chiqadi. Ilmsiz hayot, oysiz tun kabidir. Yovuz til, dushman qilichidan battar. Adovatsiz yurak, mehrning manbaidir. Haqiqiy do'stlik sinovda bilinadi. Yolg'on so'zlagandan ko'ra, til jim turgani yaxshi. Hasad, ruhni yemiruvchi zahardir. Yaxshilik qil, u senga 1000 baravar qaytadi. Axloqsiz go'zallik hidsiz gul kabidir. Boshqalarni emas, o'zini yengan chinakam kuchlidir. Suv toshni yorar, ilm esa aqlni o'zgartirar.